How are you today? I hope that all of you are staying safe and healthy. And now you are ready to start our today's English lesson. Today we will begin a new unit, Unit 3, Keeping Fit, and Lesson 1A, My Health, My Wealth. So, now let's start our lesson by checking your home tasks. Your home tasks were activity number 1 on page 38. Here you had to fill in the gaps with verbs in brackets in order to make third conditional sentences. I hope that all of you did your home tasks and now you are ready to check your answers together with me. So, let's start. The first one, the towns wouldn't have been destroyed if the volcano hadn't been so destructive. The disaster wouldn't have been so terrible if all the hotels had prepared for the possibility of a tsunami. So, the next sentence. Many lives would have been saved if the guests at the hotel had taken precautions. The first one. If the singer hadn't worried about the nature, he wouldn't have sung about this problem. The fifth one. The tropical rainforests wouldn't have disappeared if man hadn't cut the tropical trees. Are you checking your answers with me? Do you have the same answers? If so, well done. Next one. If some governments had been careful about the future, about how of the tropical forests of the world wouldn't have been cleaned. If the people hadn't created the farms for domestic animals, wild animals in forests wouldn't have suffered. Good job. If people hadn't wasted the paper, they would have saved some rainforests. And finally, the ninth one. If people had been very careful, some forests wouldn't have been destroyed because of fire. Well done. Now, let's move to the next activity of your self-study. Next activity was to do the quiz, How green are you? Did you do it? Did you like the quiz? And did you calculate your total score? So now, please check your results together with me. So, here's some explanations of your results. So, let's look at them. If you gained from 20 to 26 points, congratulations, you are making real good efforts to help save our planet. Keep up the good work. So, if you have points from 11 to 19, well, you should do better. The environment is not really your priority, but you can improve, can't you? And the last, if you have the score below 10, it means no, that's not possible. You should definitely do a lot more to live an acceptable environment to your children and grandchildren. I'm sure that none of you gathered score below 10 because I'm sure that all of you care about our planet. Well, if you have checked your answers, now let's move to the main part of today's lesson. So, I'd like to ask all of you to open your books at page 42. Here we have an activity number 2 and here is given a table. And there are some words, but these words are given in different forms and your task is to rearrange these words into noun, adjective, phrasal verb, collocation or adverb. You have to decide whether these words belong to this column or to that column or to that one. Now you have 5 seconds to do this task independently. Please try to do your best. So the time goes. 5, 4, 3, 2, 1. The time is up. Now let's check your answers. So, here we have the ready table and you can check your answers. The first one, lifestyle, it is of course noun.
Losing weight, it is a collocation. Clear the mind, it's also collocation. Infection, it is of course a noun. Take out, I'm sure that you have done it, phrasal verb. Yes, well done. Next one, a sore throat, flu, antibiotics, liquids, all of them are nouns. And here we have the phrasal verb, take off, very good. Now scales, it's again a noun. And overweight can be a noun and also adjective. Obesity, it is of course a noun. And heart disease, it is a collocation. And the last word, healthily, of course it is an adverb. Well done. Now, let's move to the next activity and do a listening activity. You have 4 conversations and your task is to identify the treatment suggested by the medical practitioner in each conversation. And you must be careful because there is one extra treatment. So, are you ready? If you are ready, I'll switch on the audio material. Let's do it. I've just been feeling really stressed lately. I'm shouting at my family and I start crying at the smallest thing. I'm so tense all the time. Can you give me something to make me feel more relaxed? Well, I'm not the kind of doctor who will prescribe drugs for something that just requires a change in lifestyle. What do you do for pleasure these days? I don't know. I watch some TV in the evenings. Do you get much exercise? No, but I watch my weight. I don't overeat. That's not the point. Exercise isn't just about losing weight. It's about relaxation, getting some fresh air, and being involved in an activity that you have some control over. It helps you to clear your mind. So what I want you to do for the next week is do at least 30 minutes of physical activity every day. It doesn't matter what, just so long as you're getting your heart rate up. This was the first conversation, and could you manage to identify which treatment was given for this patient? Have you found from these pictures? Yes. Now let's check your answers. So, the first patient was given an advice to do more physical exercise, which is option E. Well done. Now let's listen to the next conversation. Second conversation. I've been having problems with my wisdom tooth. It's really painful. Yes, I can see the side of your face is swollen. Let me have a look. Ah, yes, you've got an infection here. Will I need to get the tooth taken out? I don't think we need to do an extraction yet. The tooth will probably come through all right. It often takes a long time. I can give you some antibiotics for the infection, though. OK. Take one 3 times a day. Make sure you finish the course. Don't stop taking the tablets when the infection goes away. OK, thanks. So, again, have you managed to identify the treatment of the second conversation? And what option did you choose? Let's check. Yes, it is B. In this conversation, the doctor advised the patient to take antibiotics, which is option B. Very good. Now, let's listen to the third conversation. What seems to be the problem? I've got a really bad headache and a blocked nose and a sore throat too. And I've just got no energy at all. It sounds like a bad case of flu. There's a bad bug going round at the moment. Can you give me anything for it? There's no point in giving antibiotics. It will have no effect on a virus. What you need is plenty of rest and drink lots of liquids. You should feel better in about 3 days. If you don't, come back and see me again. All right. Again, we have these pictures, and the treatment which was given for this conversation is option D, which is just having a rest, staying in bed, and to drink lots of liquids. Well done. The last fourth conversation, let's listen to it together. Can you take off your shoes and jump on the scales, please? Oh, I hate this part.
Yes, well, clearly you are considerably overweight. Have you tried dieting? Loads of times. But it doesn't work for me. Well, it's important that you do. Otherwise, you're going to get really sick one of these days. There are lots of problems associated with obesity, heart disease, diabetes, and many more. I really suggest you eating more healthily. And if you can't manage it yourself, join a group like Weight Watchers. They can give you some support. OK, I'll give it a go. So, this was the last conversation and the right answer for this conversation. Did you choose it? Yes, it was option A. Here the doctor advises the patient to eat healthy food. Well done. And here we can see that the extra treatment was the option C. Very good. Now, let's move to the next activity, activity number 4 on page 43. And now you have to fill in the blanks in the summaries of these conversations. Here we have some summaries of the first conversation, and your task is to fill in these gaps with the words you heard from the conversation. So, are you ready? Now, let's try to do it together. So, the first patient, she really wants to feel, and what do you remember? What word is it? Yes, it was relaxed. The doctor advised her a different, and the word is here, lifestyle. You are right. The patient enjoys watching TV, but the doctor recommended her to do exercise regularly. The doctor mentioned that the physical activity is helpful for, and the third word is relaxation and getting some fresh air. Very good. Now let's move to the next conversation, conversation number 2. So here the patient has a, do you remember that word? The doctor mentioned that word when he was examining her face. Yes, it was a swollen face. Yes. She is suffering from the pain of wisdom tooth. The doctor offered her some antibiotics. You're right. The doctor warned the patient to take the tablets until the absence of infection. Well done. The third conversation, patient number 3. The patient is suffering from the headache and blocked nose. Moreover, he is having a sore throat. Yes, he seems to be suffering from a case of flu, and the doctor thinks antibiotics is not useful in this situation. Great. The summary of the first conversation, and the dietitian asks the patient to step up the, and do you remember that word? Yes, it was scale. The patient is, and what kind of problem did this patient have? Yes, you are right. He was overweight. The dietitian mentions that there are several diseases such as heart diseases and diabetes, which are caused by obesity. Well done. I'm sure that all of you managed to do these tasks correctly, and you checked all of your answers together with me. Very good. So, this was the last activity for today's lesson, and now let's talk about the tasks for your self-study. So, again, the first task, of course, will be making a list of vocabulary which you have learned during our today's lesson. And the next activity is activity number 5 on page 44. Here you have to write your answers to the given questions. There are given some questions and you should write your answers to them. And the last activity is activity number 7 on page 45. You have to complete the sentences with the words from the box. I hope that everything is clear to you, and please don't forget to send all your home tasks to your school teachers and get their feedback. Well, see you next time. Bye.
Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun biz siz bilan 11-sinf darslikdagi O'zbekiston tarixi fanidan siz bilan gaplashamiz. Bugungi mavzuyimiz qiziq. Albatta o'quvchi yoshlardan siyosiy bilim, qanday siyosiy bilim? Iqtisodiy siyosiy bilimlarni, siyosiy ong, siyosiy tafakkurni talab etadi. Bugungi mavzuyimiz O'zbekiston tarixi, ya'ni qanday tarix? Iqtisodiy islohotlar bilan o'zaro chambarchas va bog'liqdir. Demak, hurmatli o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz mamlakat ishlab chiqarish salohiyatining oshirilishi va jahon iqtisodiy tizimiga integratsiyalashuvi mavzusi. Demak, bugungi mavzuyimiz juda ham qiziq. Demak, iqtisodiyotni modernizatsiyalashtirish 2000-yilda boshlangan iqtisodiy islohotlarning keyingi bosqichida iqtisodiyotga davlat aralashuvi darajasini pasayishi hamda xo'jalik yurituvchi subyektlar faoliyati kafolatlarni kuchaytirish va ularga nazorat qiluvchi organlarning noqonuniy aralashuvidan himoya qilish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Ya'ni bu nima degani? 2000-yillardan boshlab iqtisodiy islohotlarning yangi bosqichiga o'tganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni davlat iqtisodga davlat aralashuvi darajasining pasayishi va shuning bilan birgalikda xo'jalik yurituvchi subyektlar faoliyatini kuchaytirish, ularni samaradorligini oshirishdan iborat ekan. Shuning bilan birgalikda noqonuniy aralashuvdan himoya qilish masalasiga alohida e'tibor berilganligini ko'rishimiz mumkin ekan. 2002-yildan boshlab import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarish hamda ishlab chiqarishni mahalliylashtirish dasturi asosida amalga oshirilishi boshlandi. Ya'ni bu import degani eksport salohiyati bor. Umuman fanda import, eksport degan tushunchalar bor. Ya'ni import tashqaridan mahsulotni ichkariga kirib kelishi. Ya'ni mahsulotlarni O'zbekistonga tashqaridan kirib kelinadigan mahsulotlarni o'rnini bosuvchi, demak, mahsulotlar ishlab chiqarish asta-sekinlik bilan yo'lga qo'yilganligini ko'rishimiz mumkin ekan, hurmatli o'quvchi. Demak, hurmatli o'quvchilar, iqtisodiy zonalar haqida biz siz bilan ozgina bir kengroq mulohaza etsak, fikrlashsak, bugungi kunda mamlakatimizda o'sha Navoiy, Angren iqtisodiy zonalar yaratildi. Ya'ni bu iqtisodiy zonalar yaratilishdan maqsad nima? Ya'ni iqtisodiy zonalarni kengaytirishda avvalambor mamlakatni eksport salohiyatini yuqoriga chiqarish, ya'ni O'zbekiston mahsulotini dunyoga eksport qilishdan iborat. Ya'ni mustaqillikka erishgan ilk kunlardan ham shu mamlakatimizda kuzatishimiz mumkinki, iqtisodiyotga bo'lgan birinchi islohot. Ya'ni iqtisod rivojlansa, mamlakat boy bo'ladi. Iqtisod rivojlansagina yangi ishchi o'rinlar yaratiladi. Shuning uchun yangi iqtisodiy zonalar bugun yurtboshimiz tomonidan eng katta bir maqsad vazifalardan biri, ya'ni iqtisodiy zonalar, investitsiyalar jalb etish, mamlakatni iqtisodiy sohasini rivojlantirishdan iborat. Ya'ni investitsiya deganda nimani tushunishimiz mumkin ekan, hurmatli o'quvchilar? Mana shu chekka-chekka qishloqlarda, chekka-chekka tumanlarda, viloyatlarda shu yangi iqtisodiy zonalarni, yangi investitsiyalarni jalb qilishdan iborat. Investitsiya jalb qilingandan so'ng o'sha mahalla, o'sha yurt, o'sha makon, o'sha joy obod bo'ladi, yangi ishchi o'rni yaratiladi. Shuning uchun mana shu iqtisodiy zonalarga alohida bir soliq imtiyozlari berilishi, bu ham alohida o'sha 3 yildan 7 yilgacha muddatda bojxona va soliq to'lovlardan ozod etilishi, ularga imtiyozlar berilishi ham kuzatilishi mumkin ekan. Ya'ni bugungi kunda yurtboshimizning alohida farmonlari, qarorlari chiqarilishi ham iqtisodiyotga bo'lgan e'tiborni kuzatishimiz mumkin ekan. Ya'ni bu o'sha Urgut, G'ijduvon, Qo'qon, Hazoras erkin iqtisodiy zonalari, bu jahon bozorlari tashkil etilishi. Oddiygina oladigan bo'lsak, o'sha Urgutdagi jahon bozori yoki G'ijduvon jahon bozori deb e'tirof etilishi bugungi kunda mamlakatimizda iqtisodning oldindan rivojlanganligini kuzatishimiz mumkin. Bekorga va bejizga o'sha qadimgi asr, qadimgi davrlarda Buyuk Ipak yo'lini o'tishi, shuning bilan birgalikda Buyuk Ipak yo'li o'sha Samarqand hududidan o'tganligini kuzatishimiz mumkin. Bu yerlarda nima rivojlangan? Iqtisod rivojlangan.
qachonki iqtisod rivojlansa, mamlakatimiz taraqqiy etadi va rivojlanadi deb bekorga va bejizga demak aytilmaganligini ko'tarishimiz mumkin ekan. Shuning bilan birgalikda mana 2017-yildagi yurtboshimizning farmonlari erkin iqtisodiy zonalar faoliyatini faollashtirish va kengaytirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonlarda ham mana shu sohani keng rivojlantirish, keng isloh etish, shuning bilan birgalikda uni o'sha investitsiyani ko'proq jalb etish. Bugun har bir o'sha tuman hokimlariga, viloyat hokimlariga, ya'ni vazifa sifatida mamlakatga investitsiya kiritish, tadbirkorlikni rivojlantirish, tadbirkorlik davlat himoyasida ekanligini demak bilishimiz mumkin ekan. Ya'ni har bir tadbirkor, har bir oddiygina oladigan bo'lsak, bitta kichkina tadbirkorlik ochsa ham, u 4 ta yoki 3 ta yoki 5 ta ishchi o'rni yaratsa, 4 ta yoki 5 ta yosh demak ishli bo'ladi. Demak uni daromadi bo'ladi. Demak uni o'ziga yarasha o'sha asta-sekinlik bilan oilalarda daromad oshadi. Ya'ni iqtisodni rivojlanishi, yangi ishchi o'rinlarini yaratilishi, mana shu iqtisodiy zonalarni tashkil etishda o'sha Navoiy, Angren, Jizzax, Urgut, G'ijduvon, Qo'qon va Hazoras kabi erkin iqtisodiy zonalarda 62 ta loyiha amalga oshirilgan, bir qancha yangi ishchi o'rinlari yaratilganligini kuzatishimiz mumkin ekan. Demak, davom etamiz, hurmatli o'quvchilar. Kichik biznes va xususiy tadbirkorlikning shakllanishi va rivojlanishi. Har qanday davlat bor ekan, ya'ni albatta bu kichik biznes rivojlansa, davlat taraqqiy etadi. Kichik biznes rivojlansa, yangi ishchi o'rinlar yaratiladi. Kichik biznes rivojlansa, davlat va xalq boy bo'ladi. Shuning bilan birgalikda mahsulotlar jahonga eksport bo'ladi. Shuning uchun mustaqillikning qo'lga kiritilishi O'zbekistonni tadrijiy taraqqiyot yo'liga qaytishiga imkon yaratdi. Ya'ni O'zbek modeli konsepsiyasi asosida boshlangan iqtisodiy va ijtimoiy islohotlar respublikada tadbirkorlikning rivojlanishiga keng imkoniyatlar eshigini ochdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni rivojlantirishda bir necha bosqichda amalga oshirilganligini kuzatishimiz mumkin ekan. Ya'ni bu o'sha kichik biznesni qo'llab-quvvatlash, kichik biznesni rivojlantirish va shuning bilan birgalikda davlat mana shu kichik biznesni rivojlantirishda bosh islohotchi bo'lganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Shuning bilan birgalikda iqtisodiy zonalar yaratish hamda ularning ahamiyati. Ya'ni 1996-yilda O'zbekiston Respublikasining erkin iqtisodiy zonalar to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Ya'ni bu erkin iqtisodiy zonalarni biz hozir gaplashib o'tamiz. Ya'ni erkin iqtisodiy zonalar tashkil etishda mamlakatni ichki va tashqi iqtisodini rivojlantirish, iqtisodiy zonalarni tashkil etish, yangi ishchi o'rinlarini yaratish, mamlakatni eksport salohiyatini yuqoriga ko'tarishdan iborat ekanligini ko'rishimiz mumkin ekan. Shuning bilan birgalikda hurmatli o'quvchilar, albatta buni daftarlarimizga yodda tutib yozib boramiz. Ya'ni bu ma'lumotni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2017-yil 2-sentyabrdagi qaroriga ko'ra O'zbekistonda 5-sentyabrdan boshlab yuridik va jismoniy shaxslar xorijiy valyutani hech qanday cheklovlarsiz almashtirishni boshlashdi. Ya'ni bu O'zbekiston tarixida yangi bosqichga, yangi pallaga ko'tarilganligini ko'rishimiz mumkin. Bu so'mni konvertatsiyalash borasida juda muhim qadamlardan biri bo'lganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Shuning bilan birgalikda keling o'quvchi bir mulohaza etsak. Ya'ni yurtboshimizning quyidagi so'zlariga e'tibor qaratsak, tadbirkorlik yo'lidagi har qanday to'siqlarni olib tashlash davlat rahbari sifatida mening eng katta vazifamdir. Tadbirkorlik yo'liga to'siq bo'lish davlatga xiyonat sifatida qaraladi. Shavkat Mirziyoyev 2017-yil 7-dekabr. Hurmatli o'quvchilar, ya'ni yurtboshimizning quyidagi so'zlarida olam ma'no borligini ko'rish mumkin. Ya'ni hurmatli o'quvchilar, bunda yurtboshimiz ta'kidlamoqchilarki, tadbirkorlik, ya'ni tadbirkor boy bo'lsa, davlat boy bo'ladi. Tadbirkorlik rivojlansa, mamlakatda yoshlarga yangi ishchi o'rinlar yaratiladi. Shuning bilan birgalikda keng qamrovli islohotlar amalga oshiriladi. Ya'ni mamlakatning ichki bozori to'ladi. Nafaqat ichki bozor, balkim tashqi eksport salohiyati ham yuqori darajada ko'tarilishi mumkin ekan. Shuning bilan birgalikda hurmatli o'quvchilar, mana biz hozir iqtisodiy zonalar haqida biz siz bilan gaplashdik. Iqtisodiy zonalarga kiritiladigan investitsiya, ya'ni iqtisodiy zonalarga kiritiladigan investitsiyalarni miqdoridan kelib chiqqan holda
3 yildan 7 yilgacha muddatga bojxona va soliq to'lovlaridan ozod etiladi. Ya'ni mana shu iqtisodiy zonalarga kiritiladigan investitsiya qayerdan keladi? Bugun mamlakatni oldida turgan eng muhim vazifalardan biri, ya'ni mamlakatga investitsiya kiritish. Ya'ni tashqaridan mamlakatga investitsiya kiritiladigan bo'lsa, mana shular bojxona va soliq to'lovlaridan ozod etiladi. Ya'ni bu ham iqtisodiyotga bo'lgan, ya'ni islohotlarning eng asosiy bo'g'inlaridan, pallalaridan biri ekanligini ko'rishimiz mumkin ekan. Ya'ni bunda mana shu iqtisodiy zonalarga kiritiladigan investitsiya miqdori asta-sekinlik bilan, ya'ni 3 yildan 7 yilgacha muddatda bojxona va soliq to'lovlaridan ozod etilish ham albatta alohida bir o'rin sifatida mamlakatni yangi bosqichga, yangi pallaga kirganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Shuning bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2016-yil oktyabrdagi Urgut, G'ijduvon, Qo'qon va Hazorast erkin iqtisodiy zonalarini tashkil etish to'g'risida farmon qabul qilindi. Mamlakatimizning 10 ta hududida 14 ta erkin iqtisodiy zona faoliyat yuritmoqda. Navoiy, Angren, Jizzax, Urgut, G'ijduvon, Qo'qon va Hazorast erkin iqtisodiy zonalardir. Ya'ni bu zonalarda 62 ta loyiha amalga oshirilganligini ko'rishimiz mumkin. Shuning bilan birgalikda 4600 dan ortiq ishchi o'rinlari yaratilganligini kuzatishimiz mumkin ekan. Shuning bilan birgalikda hurmatli o'quvchilar, sizlarga savol va topshiriqlar tayyorlab kelganman. Ya'ni bu savol va topshiriqlarda birinchi savolimiz 2017-yil valyuta sohasida qanday o'zgarishlar bo'ldi? Ya'ni bu haqida biz siz bilan gaplashdik. Ya'ni o'sha valyutani, so'mni umuman erkinlashtirish, shuning bilan birgalikda 2017-yil valyuta sohasida qanday o'zgarishlar ro'y berganligini daftarimizga yozib olamiz. Ikkinchi savolimizga demak javob yozamiz. Ya'ni savolimiz O'zbekistonda xususiylashtirish jarayonlari va mulkdorlar sinfining shakllanishi borasida davlat tomonidan amalga oshirilgan siyosat. Bu haqda ham atroflicha o'sha qo'shimcha adabiyotlardan foydalangan holatda, ya'ni ma'lumotlarni yozib boramiz. Uchinchi savolimiz O'zbekistonda qishloq xo'jaligiga oid islohotlardagi muvaffaqiyatlar va muammolar nimalardan iborat? Mana shuni, demak, ya'ni O'zbekistondagi qishloq xo'jaligiga oid islohotlar nimalardan boshlandi va bu qishloq xo'jaligiga o'sha muvaffaqiyatlarga erishish ilk qadamlari nimalardan iborat edi? Mana shuni, demak, mana shu savolimizga javob yozamiz. To'rtinchi savolimiz mamlakatning iqtisodiy taraqqiyotida transport tizimi, temir yo'l va havo yo'llarining ahamiyati haqida ham atroflicha demak yozib boramiz. Demak, hurmatli o'quvchilar, 4-savol mamlakatning iqtisodiy taraqqiyotida transport tizimi, temir yo'llar va havo yo'llarining ahamiyati haqida. Ya'ni biz oldingi darslarimizda ham siz bilan gaplashdik. Ya'ni temir yo'l tizimi, havo yo'llarining ahamiyati mamlakat iqtisodiyotiga ulkan hissa qo'shishi haqida. Demak, mana shu savollar va topshiriqlarga daftarimizga yozib, ustozimizga ko'rsatamiz. Hurmatli o'quvchilar, keyingi darslarda uchrashguncha sog' va salomat bo'ling. Pandemiya davrida sinf qoidalari, tavsiyalar, ozodalik, partangizning usti va atrofini, xonaning boshqa qismlarini toza saqlang hamda qo'llarni muntazam dezinfeksiya qilib turing. Masofani saqlash. Xonada har doim sinfdoshlaringiz bilan masofani saqlang. Havo almashtirish. Xonada havo almashib turishiga zamin yarating va tanaffus vaqtida masofani saqlagan holda ochiq havoga chiqing. Aksirganda yuzingizni yoping. Aksirganda yuzingizni tirsagingiz bilan yoping. Taqiqlanadi. Boshqa sinfxonalarga kirish. O'zingizga ajratilgan xonadan boshqa sinfxonalarga kirmang. Boshqa sinfxonalardagilar bilan muloqot qilish. Tanaffus vaqtida boshqa sinflardagi o'quvchilar bilan muloqot qilmang va to'planib turmang. Kasallikni yashirish. Kasallikning har qanday alomati sezilganda, boshingiz yoki tomog'ingiz og'risa, buni aslo yashirmang va darhol sinf rahbariga xabar bering. Assalomu alaykum, ekran qarshiga kelgan aziz 11-sinf o'quvchilari. Sizlar bilan navbatdagi biologiya fanida ko'rishib turganimdan bahoyatda xursandman va bugungi mavzuyimiz bilan tanishib olamiz. Marhamat, daftarimizni ochib, bugungi mavzuni yozib oling. Bugungi mavzuyimiz o'tgan mavzu, ya'ni harorat muhit omilining abiotik omili sifatidagi mavzuyimizning ikkinchi qismiga yetib keldik. Demak, o'tilgan mavzuning ikkinchi qismi bilan bugun tanishib chiqamiz va bugungi darsimiz davomida sizlar bilan o'simliklarda va hayvonlarda haroratning turli sharoitlarga nisbatan moslanishlari haqida suhbatlashamiz.
Demak, darsga tayyor bo'lsangiz, har doimgidek men an'anaga sotib qolgan holda sizlarni o'tilgan mavzular yuzasidan beriladigan bir qancha savollar bilan boshlayman. Demak, birinchi savol. Birinchi savolimiz haroratning tirik organizmlar hayotidagi ahamiyatini izohlab bering deb nomlanadi. Marhamat, sizlardan javob kutamiz. Agar sizlar javoblaringiz allaqachon tayyor bo'lsa, unda to'g'ri javobni tekshirib chiqamiz. Demak, bu savolning javobi shunday edi. Demak, harorat ekologik omil sifatida tirik organizmlar hayotida muhim o'rin tutsa, hayvon va o'simliklar hayotida moddalar almashinuvi, biokimyoviy va fiziologik jarayonlarning sodir bo'lishi va tezligiga ta'sir qilar ekan. Tirik organizmlarning yer shari bo'ylab tarqalishida, ularning xulq-atvori, xatti-harakatlarining namoyon bo'lishida harorat katta bir muhim rolni o'ynaydi. Bu savolga tushungan bo'lsangiz, aziz o'quvchilar, bundan tashqari harorat demak sutka davomida yil fasllari bilan ham bog'liq bo'lib, ulardagi geografik zonalar jihatdan ham o'zgaruvchi omil bo'lib hisoblanadi. Tirik organizm uchun haroratning chidamlilik chegarasi bu yerda oqsillar, hayotiy muhim fermentlar faoliyatining buzilishiga, ya'ni denaturatsiyasiga olib kelishga ham asosiy omil bo'lib hisoblanar ekan. Demak, birinchi savolning javobi ana shunday edi. Endi ikkinchi savol, ya'ni poikiloterum va gomoeterum hayvonlarda haroratga nisbatan qanday moslanishlar shakllangan? Bu savolga marhamat javob berishingizni so'rab qolaman. Men o'ylaymanki, sizlar bu savolga allaqachon javob topdingiz. Ana endi javobni to'g'ri yoki noto'g'riligini tekshirib ko'ramiz. Poikiloterum organizm, ya'ni o'tgan darslarda tushuntirgandek, bularda asosan tana harorati tashqi muhit bilan bog'liq ravishda o'zgaruvchi organizmlar, ya'ni sovuqqon organizmlarni misol qilamiz. Ularga misol qilib ko'proq umurtqasiz hayvonlar, baliqlar, suvda ham quruqda yashovchilar, reptiliyalar, ya'ni sutrauvchilar misol qilamiz. Ularning tana harorati doimiy holatda saqlay olishlari qiyin. Sababi atrof muhitning ko'tarilishi bilan bu organizmlarda boradigan fiziologik jarayonlar, masalan, moddalar almashinuvi, qon aylanishi tezlanishi, nafas olish, organizmning o'sish, rivojlanishi va ko'payish jarayonlari sur'ati ham oshib ketar ekan. Haroratning pasayishi aynan organizmlarda moddalar almashuvining sustlashishiga, ayrim turlarning karat holga kelishiga, uyqu ketishi, ba'zi hollarda nobud bo'lishiga ham sababchi bo'lar ekan. Gomoeterum organizmlar, bular ko'proq issiqlikda, ya'ni issiq qon hayvonlar bo'lib oladigan bo'lsak, ularning tana harorati tashqi muhit bilan bog'liq bo'lmagan holda moslashgan organizmlar misol qilamiz. Ularga qushlar va sut emizuvchilar misol bo'la oladi. Men o'ylaymanki, sizlar ham xuddi shunday holatda to'g'ri javob berdingiz. Ana endi aziz o'quvchilar, bugungi mavzuyimizning asosiy yangi mavzu bayonoti. Demak, birinchi bo'lib sizlar bilan o'simliklarda haroratning o'zgarishiga moslanishlar deb bo'lgan qismiga kelamiz. O'simliklarning hayotiy faoliyati bilan ko'p jihatdan atrof muhitga harorati bog'liq bo'ladigan bo'lsa, issiqlikka bo'lgan talabga ko'ra o'simliklar ikki guruhga, ya'ni issiqsevar va sovuqqa chidamli o'simliklar guruhiga ajraladi. Keling, har bitta guruh bilan tanishib chiqamiz. Ya'ni issiqsevar o'simliklar. Bu o'simliklar asosan tropik, subtropik iqlim mintaqalarida hamda mo'tadil iqlim mintaqalarining quyosh yaxshi ko'radigan, yaxshi isitadigan joylarda o'sadigan
O'simliklar esa asosan yer sharining sovuq va mo'tadil iqlim mintaqalarida keng tarqalgan o'simliklar hisoblanadi. O'simliklarda evolyutsiya jarayonida haroratga nisbatan 3 xil adaptatsiyaga, ya'ni biokimyoviy, fiziologik va morfologik adaptatsiyaga bo'lingan bo'ladi. Keling, har bir adaptatsiya bilan tanishib chiqamiz. Shulardan eng birinchi biokimyoviy moslanish. Yuqori harorat ta'sirida issiqsevar o'simliklar hujayralarida sitoplazmadagi ayrim moddalarning, ya'ni organik tuzlar va organik kislotalar konsentratsiyasi ham ortib borar ekan. Bu moddalar sitoplazmaning ivib qolishiga to'sqinlik qilsa, zaharli toksinlarni neytrallab berar ekan. Sovuqqa chidamli o'simliklar hujayralari shirasi tarkibidagi sovuq haroratda ham suv kamayishi hisobiga shakar miqdori ortib boradi. Bu esa o'simliklarni muzlashdan himoya qilib oladi. Ana endi fiziologik moslanishlar. Issiq haroratda o'simliklarni qizib ketishidan himoya qiluvchi samarali vosita barg oqsichalari orqali transpiratsiya, ya'ni suv bug'latishi hisoblanadi. Cho'l o'simliklarining ko'pchiligi qisqa hayot shakliga ega. Ularning vegetatsiya davri bahorga to'g'ri keladi. Yozda esa bu o'simliklar tinim davriga o'tadi. Urug' tinim davrini o'tadigan 1 yillik o'simliklar efemerlar deb atalsa, piyoz boshi, tugunagi, ildiz poyasi tinim davri o'tadigan ko'p yillik o'simliklarda esa efemeroidlar deb atalar ekan. Bu terminlarni men o'ylaymanki sizlar tushunib oldingiz. Ana endi morfologik moslanish. Yer yuzining tropik va subtropik iqlim mintaqalarida o'sadigan o'simliklar yuqori haroratining ta'sirini kamaytiruvchi bir qator moslanishlarga ega. Barglarning rangiga och tusda bo'lsa, sirtqi tukchalari yoki mum bilan qoplangani buning yaqqol misoli bo'la oladi. Barglar shaklining o'zgarishi natijasida barg yuzasining kichrayishi hamda ortiqcha yorug'lik nuridan himoya vositasi hisoblanadi. Masalan, barglarning tikanlarga aylanishini kaktus misolida oladigan bo'lsak, mayda qitqisimon shaklda bo'lishini saksovul va archa o'simligida oladigan bo'lsak, barglarning qirqilgan bo'lishi palma daraxti misolida, barglarning buralgan bo'lishini kovul misolida va ignasimon shaklda bo'lishini qarag'ay va qora qarag'ay o'simliklari misolida olishimiz mumkin. Mana bu hozir aytib qo'ygan har bitta misollarga morfologik moslanishlar bilan to'g'ri keladi. Ana endi hayvonlarda haroratning turli sharoitlarga nisbatan moslanishlarini ko'rib chiqamiz. Evolyutsiya jarayonida issiqqonli, ya'ni gomoyoterim va sovuqqonli poykiloterim hayvonlarda haroratning turli sharoitlarga nisbatan xilma-xil moslanishlari paydo bo'lgan. Ularda ham boyagidagi biokimyoviy, fiziologik va morfologik adaptatsiyalar paydo bo'lgan. Shulardan
biokimyoviy moslanishlar. Muhitning past haroratida, ya'ni sovuqqonli hayvonlar organizmida ichki muhitni hosil qiluvchi suyuqliklar tarkibidagi suvning muzlanishiga to'sqinlik qiluvchi moddalar to'planadi. Masalan, sovuq haroratli suv muhitida yashovchi baliqlar tanasida muz kristallari hosil bo'lishiga yo'l qo'ymaydigan glikoproteinlar, hasharotlarda esa glitserin to'planadi. Issiq qonli hayvonlarda moddalar almashinuvi jadalligi ortib boradi. Fiziologik moslanishlar. Bu moslanishlar issiqlik ajralish darajasining o'zgarishi bilan bog'liq bo'lib, organizmning markaziy nerv sistemasi tomonidan reflektor tarzda boshqariladi. Yuqori haroratda poikiloterm va gomoyoterm hayvonlarda tana yuzasidan suv bug'lanishi hisobiga issiqlikning ajralishi kuchayadi. Suv emizuvchilarda termoregulyatsiya teridagi qon tomirlarining kengayishi va torayishi tufayli ta'minlanadi. Keyingi moslanish bu morfologik moslanish. Morfologik moslanishlarga sudrar beruvchilarning tanasidagi tangachalari, qushlarning tanasidagi pati va sut emizuvchilarning tanasidagi qalin jun bilan qoplanganligini misol qilishimiz mumkin. Va so'nggi etologik moslanishlar. Bular ko'proq hayvonlarning fe'l-atvorini misol qiladigan bo'lsak, hayvonlar faol harakatlanish orqali o'zlari uchun qulay yashash joylarini tanlaydilar. Hayvonlarda evolyutsiya jarayonida paydo bo'lgan etologik moslanishlarga misol qilib, yashash uchun joy topish, uya qurish, qulay yashashga joylarga migratsiya qilib ketish kabi fe'l-atvorlari va xatti-harakatlar bilan bog'liq moslanishlarni misol qilib olishimiz mumkin. Aziz o'quvchilar, ana endi bugungi mavzuyimizning mustahkamlash qismiga yetib keldik. Ekranda ko'rib turganingizdek, mana bu jadval. Sizlarning vazifangiz issiqsevar va sovuqqa chidamli o'simliklarga xos moslanishlarni aniqlab va ularni jadvalga yozishingiz mumkin. Bu yerda sizlarga 3 xil adaptatsiya, ya'ni biokimyoviy, fiziologik va morfologik adaptatsiyalar berilgan. Qolaversa, o'simliklarga misollar. Siz ularni issiqsevar va sovuqqa chidamli o'simliklarga mos guruhlarga javob topishingiz kerak bo'ladi va bu vazifani bajarish uchun sizlarga birozgina vaqt berib o'taman. Marhamat. Aziz o'quvchilar, agar siz bu vazifani topshirgan bo'lsangiz, marhamat. Kelasi darsgacha darsligingizdagi 54 va 56 sahifalardagi mavzuni o'qib va tushunganlaringizni daftaringizga yozib olishingiz kerak. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan kelasi darsda ko'rishguncha xayr, sog'-omon bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimiz mavzusi hosila yordamida funksiyani tekshirish va ularning grafiklarini yasash. Darsimiz davomida o'tilgan mavzuni takrorlash yuzasidan sizga berilgan topshiriqlarning yechimlarini tekshirishga harakat qilamiz va hosila yordamida funksiyani tekshiramiz, shuningdek grafiklarni yasaymiz. Albatta, bularga doir misollar yechimini ham ko'rib chiqamiz. Sizga darslikning 47-sahifasidagi 71-misol topshiriq sifatida berilgan edi. Keling, ularning yechimlarini birma-bir ko'rib tushunishga harakat qilaylik. Ushbu misolda siz berilgan funksiyaning lokal maksimum hamda minimum, ya'ni funksiyaning ekstremum qiymatlarini topishingiz kerak edi. Biz avval funksiyaning ko'rinishini yozib olamiz, so'ng undan hosila olib statsionar nuqtalarni topib olishimiz kerak edi. Statsionar nuqtalar qanday topilar edi? Albatta, berilgan funksiyadan olingan hosilani nolga tenglashtirib olishimiz kerak edi. Shuningdek, topib olgan statsionar nuqtalarimizni sonlar o'qida belgilab, oraliqlarga ajratib, hosilaning ishoralarini aniqlashimiz kerak edi. Shuningdek, ushbu sonlar o'qida keltirilgan holatga ko'ra biz funksiyaning lokal maksimum hamda minimum qiymatlarini aniqlaymiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, lokal maksimum hamda lokal minimum grafiklarni topishda ushbu andozalardan foydalanamiz. Ya'ni manfiy ishoradan musbat ishora oralig'iga o'zgarganda biz lokal minimum qiymatlarni aniqlaymiz.
Aksincha, musbat ishora oralig'idan manfiy ishora oralig'iga o'zgarganda lokal maksimum qiymatlarni topar edik. Demak, misolimiz sharti quyidagicha. Undan hosila olsak, x kvadratdan hosila 2x ga teng bo'ldi. X 4-darajadan hosila 4x kubga teng edi. Biz 4 bilan maxrajdagi 2 ni qisqartirib yuborsak, 2x ning 3-darajasi hosil bo'ldi. Ana endi berilgan hosilaviy natijani 0 ga tenglashtirib, statsionar nuqtalarni topib olamiz. Demak, uning qiymatlari 0, 1 va -1 ga teng ekan. Sonlar o'qida ularni joylashtirib oldik. Demak, minus cheksizdan -1 oralig'ida hosila manfiy ishoraga ega ekan. -1 hamda 0 oraliqda esa hosila musbat ishoraga ega ekan. 0 u 1 oraliqda manfiy ishoraga ega. Va albatta 1 hamda cheksiz oraliqda hosila musbat ishoraga ega ekan. Demak, berilgan funksiyaning hosilasiga qarab biz lokal maksimum nuqtani, ya'ni x teng 0 deb olamiz. Ushbu holatda ko'rishingiz mumkin. Xuddi shuningdek, lokal minimum nuqta qiymatlari -1 hamda 1 ga teng. Bu ushbu chizmada akslantirilgan. Tushunarli bo'lsa, ikkinchi topshirig'iga o'tamiz. Demak, fx teng x-4-ning 8-darajasi berilgan. Bundan hosila olamiz. Darajadan hosila olishni eslaylik. Darajadagi son qiymat berilgan ifodaning oldiga ko'paytma sifatida yoziladi va daraja ko'rsatkichidagi son qiymat 1 ga kamayadi. So'ng olingan hosilaviy natijani 0 ga tenglashtirib, x ning 4 ga teng ekanligini topib olamiz. Bu esa bizda statsionar nuqta hisoblanadi. Sonlar o'qida berilgan statsionar nuqtani belgiladik va oraliqlarga ajratib, hosilaning ishoralarini ham aniqlab oldik. Ko'rib turganingizdek, bizda ushbu 4 qiymat lokal minimum nuqta ekan. Buni ushbu andoza orqali ham aniqlashimiz mumkin bo'ladi. 3-topshirig'ida funksiyaning ko'rinishi 4 minus 3x kvadrat minus 2x ning 3-si. Bundan hosila olamiz va 0 ga tenglashtirib olamiz. Demak, minus 6x minus 6x kvadrat teng 0. Ushbu ayirmadan umumiy ko'paytuvchi minus 6x ni qavsdan tashqariga chiqarib olib, statsionar nuqtalar 0 hamda 1 ga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin. Sonlar o'qida statsionar nuqtalarni belgilab oldik. Oraliqlarga ajratib, hosilaning ishoralarini ham belgilab chiqdik. Demak, manfiy ishoradan musbat ishora oralig'iga o'zgarganda funksiyaning lokal minimum hamda maksimum nuqtalardan biz lokal minimum nuqtasi x teng 0 ekanligini hamda lokal maksimum nuqtasi x teng 1 ekanligini topishimiz mumkin. 4-topshiriqda funksiya ko'rinishi x ning kvadratidan iborat. Bunda ham berilgan funksiyadan hosila olamiz. U 2x ga teng. Olingan hosilani 0 ga tenglashtiramiz va statsionar nuqta x teng 0 ekanligini topib oldik. Ana endi sonlar o'qida berilgan statsionar nuqtani belgilab oldik. Oraliqlarga ajratib, hosilaning ishoralarini aniqladik. Manfiy ishora oralig'idan musbat ishora oralig'iga o'zgarganda funksiya lokal minimum nuqtasi x teng 0 ekan. Aziz o'quvchilar, biz topshiriqning yechimlarini birma-bir ko'rish orqali funksiyaning lokal hamda minimum nuqtalarini topishni takrorlab oldik. Navbatdagi sizga berilgan topshiriqning yechimiga o'taylik. 73-misolda siz funksiyaning eng katta hamda eng kichik qiymatlarini ushbu kesmada aniqlashingiz kerak edi. Demak, funksiyaning ko'rinishi x ning 4-darajasi minus 8x kvadrat plus 3 ga teng. Avval berilgan funksiyadan hosila olamiz, so'ng 0 ga tenglashtirib statsionar nuqtalarni topib olamiz. Demak, statsionar nuqtalar 0, 2, minus 2 ga teng ekan. So'ng sonlar o'qida
avval berilgan kesmadagi son qiymatlarni belgilaymiz. Demak, chegaraviy nuqtalar -4 va 1 ga teng ekan. Ushbu kesmada -2, 0 statsionar nuqtalar kiradi. 2 esa bu kesmaga kirmaydi. Shu bois biz funksiyaning x teng -4, x teng -2, x teng 0 hamda x teng 1 holatdagi qiymatlarni topib olishga harakat qilamiz. Natijada berilgan funksiyaning qiymatlaridan eng kattasi ushbu kesmada funksiyaning eng katta qiymati hisoblanadi. Berilgan funksiyaning qiymatlaridan eng kichik esa ushbu kesmada funksiyaning eng kichik qiymati hisoblanadi. Demak, -13 funksiyaning eng kichik qiymati, 131 esa funksiyaning eng katta qiymati ekan. Tushunarli bo'lsa, davom etamiz. Ikkinchi topshiriqda ham funksiya berilgan, undan dastlab hosila oldik, 0 ga tenglashtirib olib, statsionar nuqtalarni belgilab chiqdik. Va sonlar o'qida avval berilgan kesmadagi chegaraviy nuqtalarni belgilab oldik, so'ng statsionar nuqtalar ushbu kesmada joylashishini ko'rib turibmiz. Demak, har bir chegaraviy nuqtadagi hamda statsionar nuqtalardagi funksiyaning qiymatlarini aniqlashimiz kerak. Ko'rib turganingizdek, ushbu kesmada funksiyaning eng kichik qiymati -55 ga teng ekan, eng katta qiymati esa 57 ga teng bo'lar ekan. Navbatdagi topshirig'imiz funksiyaning ko'rinishi kasrdan iborat bo'lib, biz hosila olayotganda albatta bo'linmadan hosila olishni eslaymiz. Natijada olingan hosilani 0 ga tenglashtirishimiz kerak. E'tibor bering, bunda berilgan kasrning maxrajdagi ifodasi 0 ga teng emas, ya'ni 0 dan farqli. Demak, x ning qiymati -1 ga teng bo'lishi mumkin emas. Bundan kelib chiqadiki, berilgan funksiyaning statsionar nuqtasi yo'q. Lekin biz sonlar o'qida ushbu kesmaning chegaraviy nuqtalarini belgilab olamiz va funksiyaning chegaraviy nuqtalardagi qiymatlarini aniqlaymiz. Natijada eng kichik qiymati 1/3 ga, eng katta qiymati 1/2 ga tengligini ko'rishimiz mumkin. Navbatdagi funksiyamizda ham yuqorida ko'rib o'tilgan holatlarni amalga oshiramiz. So'ng ushbu kesmada funksiyaning eng katta qiymati 64 ga, eng kichik qiymati esa 4 ga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Biz 73-misolning yechimlarini tekshirish orqali funksiyaning berilgan kesmadagi eng katta qiymati va eng kichik qiymatini topishni takrorlab oldik. Topshiriqlarning yechimlari tushunarli bo'lsa, endi hosila yordamida biz o'rganganlarimizni mustahkamlab, funksiya grafikini yasashga harakat qilamiz. Buning uchun quyidagi tartibda ishni amalga oshiramiz. Avval berilgan funksiyaning aniqlanish sohasini topib olamiz. So'ng berilgan funksiyadan hosila olib, uni 0 ga tenglashtirib, statsionar nuqtalarni aniqlaymiz. Undan so'ng berilgan funksiyaning o'sish va kamayish oraliqlarini topib olamiz. So'ng lokal maksimum va lokal minimum, ya'ni funksiyaning ekstremumlarini aniqlaymiz. Shuningdek, funksiyaning shu nuqtadagi qiymatlarini hisoblaymiz. Va berilgan funksiya grafikida OX o'qi bilan kesish nuqtalarini topib olamiz. Va albatta, funksiyaning grafikini hosil qilamiz. Keling, ushbu tartibda biz misollar yechimini o'rganishga harakat qilaylik. Demak, birinchi misol sharti quyidagicha. fx funksiyaning ko'rinishi x ning 3-darajasi -3x dan iborat bo'lib, biz berilgan funksiyani hosila yordamida tekshirishimiz kerak va uning grafikini yasashimiz kerak. Buning uchun bilamizki, funksiya minus cheksizdan plus cheksiz oralig'ida aniqlangan. Demak, aniqlanish sohasini topib oldik. So'ng statsionar nuqtalarni topish uchun berilgan funksiyadan hosila olamiz
va olingan hosilaviy natijani 0 ga tenglashtirib, noma'lum x ning qiymatini topib olishimiz kerak. Natijada birinchi statsionar nuqta -1 ga, ikkinchi statsionar nuqta 1 ga teng bo'ldi. So'ng funksiyaning o'sish va kamayish oraliqlarini aniqlashimiz kerak. Buning uchun sonlar o'qida yuqorida topilgan statsionar nuqtalarni belgilab, oraliqlarga ajratamiz va hosilaning ishoralarini belgilab chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, minus cheksizdan -1 oraliqda funksiyadan olingan hosila musbat ishoraga ega. Ikkinchi oraliq, ya'ni -1 dan 1 oraliqda esa hosila manfiy ishoraga ega. Xuddi shu holatda 1 dan cheksiz oraliqda hosilaning ishorasi musbat. Demak, bundan kelib chiqadiki, hosila musbat bo'lsa, o'sish oralig'i ushbu holatda yoziladi. Hosila manfiy bo'lsa, kamayish oralig'i -1 dan 1 gacha oraliqni tashkil etadi. To'rtinchi amalga oshiradigan ishimiz bu funksiyaning lokal maksimum hamda minimum qiymatlarini topib olish. So'ng berilgan qiymatlardagi funksiyaning qiymatlarini aniqlaymiz. Demak, ko'rib turganingizdek, funksiyadan olingan hosila musbat ishoradan manfiy ishoraga o'zgarmoqda, shuningdek, manfiy ishoradan musbat ishoraga o'zgarmoqda. Ushbu keltirilgan andozalar orqali biz funksiyaning lokal maksimum qiymati x teng -1 ga hamda uning x teng -1 ga teng bo'lgandagi funksiyaning qiymati 2 ga tengligini ko'rishimiz mumkin. Lokal minimum qiymati esa x teng 1 ga. Funksiyaning ushbu 1 ga teng bo'lgandagi qiymati -2 ga teng ekan. Navbatdagi bosqichimizda funksiyaning ox o'qi bilan kesishish nuqtalarini topib olamiz. Buning uchun funksiyada berilgan fx ni yoki y ni 0 ga tenglashtirib, noma'lum x ni qiymatlarini aniqlab olamiz. Natijada 0 ildiz ostida 3 hamda minus ildiz ostida 3 ga tengligini ko'rishimiz mumkin. Ana endi yuqorida hisoblagan ma'lumotlarimizga ko'ra biz funksiyaning grafikini hosil qilamiz. Demak, absissalar hamda ordinatalar o'qi kesishgan holatda koordinatalar tekisligi hosil bo'ldi. Avval biz ox o'qi bilan kesish nuqtalarini belgilab olaylik. Demak, minus ildiz ostida 3, 0 hamda ildiz ostida 3 ga teng edi. So'ng funksiyaning lokal maksimum hamda lokal minimum qiymatlarini belgilab olamiz va ushbu qiymatlardagi funksiyaning qiymatlarini aniqlaymiz. Natijada grafikni hosil qilishni boshlaymiz. Demak, grafikimiz avval o'smoqda, so'ng kamayish holatida, so'ng yana o'sish holatida. Demak, berilgan funksiyaning grafiki ushbu holatda tasvirlanadi. Ko'rib turganingizdek, funksiyaning grafiki o'sish holatida bo'lsa, o'sish oralig'i ushbu oraliqga ega bo'ladi. Funksiyaning grafiki kamayish holatida bo'lsa, kamayish oralig'i -1-1 oraliqqa ega bo'lar ekan. Navbatdagi misolimizda ham funksiyaning grafikini yasashga harakat qilaylik. Demak, berilgan funksiyaning hosila yordamida tekshirish uchun yuqorida keltirilgan bosqichlarda biz ma'lumotlarni aniqlashimiz kerak. Demak, funksiya minus cheksizdan plus cheksiz oralig'ida aniqlangan. Bu esa aniqlanish sohasi hisoblanadi. Statsionar nuqtalarni topib olamiz. Berilgan funksiyadan hosila olib, uni 0 ga tenglashtirsak, statsionar nuqtalar 0, ildiz ostida 3 hamda minus ildiz ostida 3 ga tengligini ko'rishimiz mumkin. Bu nuqtalarni sonlar o'qida belgilab, oraliqlarga ajratib olamiz. Hosilaning ishoralarini ham aniqlab oldik. Demak, manfiy holatda kamayuvchi, musbat holatda esa o'suvchi. Bundan kelib chiqadiki,
hosila manfiy bo'lsa, o'sish oralig'i ushbu holatda yoziladi. Hosila manfiy bo'lsa, kamayish oralig'i ushbu holatda yoziladi. Navbatdagi bosqichimiz bu funksiyaning lokal maksimum hamda lokal minimum qiymatlarini topib olish. Demak, lokal maksimum qiymati x teng 0 bo'lib, uning x teng 0 dagi funksiyani qiymati 5 ga teng bo'lar ekan. Lokal minimum qiymati ildiz osti 3 ga teng bo'lganda funksiyaning qiymati -4 ga teng bo'ldi. X minus ildiz osti 3 ga teng bo'lganda esa funksiyaning qiymati -4 ga teng bo'ldi. So'ng OX o'qi bilan kesish nuqtalarini topib olamiz. Ya'ni 4-darajali tenglamani yechishga harakat qilaylik. Bu tenglamani nomi b kvadrat tenglama deb atalar edi. Biz bu tenglamani yechish uchun x kvadratni birorta o'zgaruvchi bilan belgilab olishimiz kerak va ushbu tenglama ko'rinishini kvadrat tenglamaga olib kelib qo'yamiz. So'ng kvadrat tenglama ildizlarini topib olib, belgilashimizdagi t ning o'rniga son qiymatlarini qo'yamiz. Natijada x1 ning qiymati -1 ga, x2 ning qiymati 1 ga teng bo'ldi. Xuddi shu holatda x3 ning qiymati minus ildiz osti 5 ga, x4 ning qiymati ildiz osti 5 ga teng bo'ldi. Yuqorida keltirilgan ma'lumotlar asosida grafik yasashga harakat qilamiz. Dastlab OX o'qi bilan kesish nuqtalarini belgilab oldik. So'ng lokal maksimum hamda minimum nuqtalarini belgilab oldik. Bunda demak, ushbu holatda minus ildiz osti 3, bu holatda esa plus ildiz osti 3 son qiymatlar joylashishini ko'rishingiz mumkin. So'ng berilgan lokal maksimum hamda minimum qiymatlarda funksiyaning qiymatlarini belgilab olamiz. Natijada berilgan funksiyaning grafigi avval kamayish holatida, so'ng o'sish, undan so'ng kamayib o'sishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, grafik quyidagi tartibda aniqlanar ekan. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimizda siz bilan funksiyani hosila yordamida tekshirishni o'rganib oldik va uning grafikini yasashga harakat qildik. Sizga topshiriq sifatida darslikning 48-sahifasida berilgan 74-misol topshiriladi. Umid qilamanki, natijalarni olishda qiynalmaysiz. Darslarimizni kuzatishda davom eting. Sog', omon bo'ling.